Ey, bolalik zo'r bo'lardi, sovuq suv ichsam onam urardi, dod yig'lab qochardim, jahl qilsam hamma kulardi. Bolalik zo'r bo'lardi, yiqilsam yugurib otam kelardi, bir erkalab o'pardi, yiqilganim shu on unutardim. Eslayman o'sha damlarni, burchakka bekinib devorga chizardim, o'yinchoqlarim faqat buzardim, yangi yilda kuni bo'yi archa bezardim. O'sha eski bog'cha, opam uxlamoqchi, men esa qochmoqchiman, qizlar aytmoqchi, lekin baribir qochardim, befoyda ushlash hech kimga yoqmasdi обед da uxlash. Hamma yasardi pistolet буханка dan, bekinmachoq o'ynaganda qochardik bir chekkadan, o'ynardik don don ziki bitta chertkidan, varraklar yasardik aygen paketlardan. Hayajonli xotiralar maktabda ilk kun, tayoqcha chizishni o'rgandim uch kun, ustozim kirganda aytardik jo'r bo'lib assalomu alaykum. Har kun tayyorgarlik alifbe bayrami, a harfi tushganda she'r yodlagani, qizlar salonga ilk bor kirgani, onalar pul yig'ardi video chaqirgani. Sinfdoshim edi birinchi sevgim, hozir ham qiziq goh kelar ko'rgim, o'sha onlarni kelar qaytargim, sog'indim bugun yoshligim. Futbol o'ynardik chiqib o'qishdan, darvoza bo'lardi yarim tag'ishdan, charchab esladim bugun chiqib ishdan. 25 may hem yakınlaşıp geldi. 4 yıldır şu 26. Mektepte bilim terbiye aldınız. Yine indi sentyabrdan başlap yukarı sınıfa adam koyarsınız. Şu adamlarınız batlı olsun. Bir yukarı 11. Sınıfı hem bitirir. Institutlara, üniversitelere girer. Onların ondan kucaklarında oturmak size müyesser etsin. Hemmäňiziň akylly, bilimli, edepli bolup görmegiňizi arzuw edýärin. Vaqt tez o'tarkan ulg'aydigancha, ko'rsatdi onamni oqargan sochi, oqlayman otamni hamma ishonchi, ishladi bizlar uchun charchagancha, hech biri sevmadi onam sevgancha.